assalomu alaykum masala darslarimizni uchinchi kuni o'n birinchi masala agar mavjud bo'lgan glyukozaning barchasi to'liq parchalanganda to'qqiz ming olti yuz kilojol issiqlik energiyasi hosil bo'lishi mumkin edi lekin bir yuz sakson uch molekula suv hosil bo'ldi chala parchalangan glyukozaning miqdorini aniqlang demak bu yerda qancha glyukoza parchalangani bizga noma'lum lekin mana shu gulyukozani biz to'liq parchalandi deb tasavvur qilsak hammasini to'liq parchalandi deb o'ylaydigan bo'lsak to'qqiz ming olti yuz kilojor energiya chiqyapti o'zi odatan bir mol glyukozaning to'liq parchalanish natijasida ikki 28... ming bir ming ikki yuz sakson kilojor issiqlik chiqadi bizda esa to'qqiz ming olti yuz kilojor issiqlik chiqibdi demak necha mol glyukozani mavjud ekanligini aniqlab olamiz to'qqiz ming olti yuzni demak bo'lamiz bir ming ikki yuz saksonga yetti yarim chiqdi demak yetti yarim mol glyukoza parchalangan ekan lekin bu glyukozaning qancha qismi to'liq qancha qismi chala parchalanganligi bizga noma'lum buning uchun tenglama tuzib olishimiz kerak bo'ladi demak to'liq parchalangan glyukozani miqdorini x mol deb qabul qilsak chala parchalangan glyukozani miqdorini y mol deymiz umumiy yetti mol glyukoza bor bu birinchi ma'lumot ya'ni bizda glyukozani miqdoriga qarab biz birinchi tenglamai tuzib olsak bo'ladi yani ana endi ikkinchi ma'lumotimiz bu suvni miqdori glukoza to'liq parchalanganda qirq to'rt molekula suv hosil bo'lar edi chala parchalanganda ikki molekula suv hosil bo'ladi endi shunga asosan tenglamalarimini yozib olamiz birinchi tenglamamiz x mol to'liq y mol chala parchalanganda yetti yarim mol glukoza parchalanyapti va to'liq parchalanishdan 44 x chala parchalanishdan 2 y jami esa pues 183 mol suv parchalangan ya'ni suv hosil bo'lgan endi bu tenglamani ishlash uchun yo ix yo ni tenglashtirish kerak biz masalan x ni tenglashtirib y ni tenglashtiramiz shunda yuqorigi tenglamani hamma hadini Ch Ch um 2 ga ko'paytirib chiqamiz 2 x 2y va 15 bo'ladi ikkinchi tenglamamiz hech qanaqa o'zgartirish kiritmasdan shunchaki o'zini yozamiz va endi ayirib yuborsak ham bo'ladi ayirsak bizda ishorasi bir xil bo'lganligi uchun va bir xil qiymatda bo'lgani uchun igriklar qisqarib ketadi ikslar esa qirq ikki ik bir yuz sakson uchdan o'n beshni ayirsak bir yuz oltmish sakkiz bo'ladi bir yuz oltmish sakkizni esa bir yuz qirq ikkiga bo'lsak ikni qiymati to'rt chiqadi agar x to'rt bo'ladigan bo'lsa x plyus i umumiy yetti yarim edi shunda y uch yarim bo'ladi ya'ni uch yarim mol glyukoza chala parchalangan ekan to'rt mol glyukoza to'liq parchalangan ekan to'g'ri javob d variant chunki chala parchalangan glyukoza miqdori so'ralgan o'n ikkinchi masala sakkiz mol glyukozaning hosil bo'lish jarayonida adf va shuncha mol glyukozaning to'liq parchalanishiga sarflangan adflar farqini aniqlang demak bizda glyukozani hosil bo'lish jarayonida bilamizki adf hosil bo'ladi chunki glyukoza hosil bo'lishida ya'ni bir mol glyukozanig hosil bo'lishida o'n sakkiz mol atef parchalanib adefga aylanadi sakkiz mol glyukozani hosil bo'lish uchun esa qancha mol adef hosil bo'lgan ya'ni atef sarflanganini topamiz bir yuzi qirq to'rt mol adef mana shu jarayonda hosil bo'lgan endi glyukoza parchalanganda esa adef atefga aylanadi ya'ni atef sarf bu yerda adef sarflanadi bir mol glyukozaning to'liq parchalanishi uchun o'ttiz mol adef sarflanadi chunki masalda aytilgan to'liq parchalanish deb 8 mol glyukoza uchun esa qancha deb proporsiya qilib olamiz sakkizni ko'paytiramiz o'ttiz sakkizga uch yuz to'rt bo'ladi bu uch yuz to'rtta adef nima qilgan ushbu jarayonda sarflangan endi ikkalasini o'rtasidagi farqni topamiz ya'ni uch yuz to'rtdan bir yuz qirq to'rtni ayiramiz bir yuz bo'ladi demak bizda bir yuz oltmish mol adef farq qilgan ekan hosil bo'lish va parchalanishdagi adeflar miqdori o'n uchinchi masala beda bargida nazariy jihatdan mitoxondriya va xloroplastlar sonini teng deb qabul qilsak glyukozada to'liq parchalanishning anaerob bosqichida yetti yuz kilorol energiya hosil bo'ldi xlorplastda ham mitoxondriyada ham mos ravishda ativ hosil bo'lgan bo'lsa anaerob sharoitdagi ativ molekula sonini aniqlang demak bu yerda glukozani miqdori aytilmayapti lekin glyukozaning to'liq parchalanishidan anaerob sharoitda chiqadigan energiya miqdori aytilyapti odatda bir mol glyukozaning anaerob sharoitda parchalanishidan ikki yuz kilozol issiqlik chiqar edi bizda 700 yuz issiqlik energiyasi chiqishi uchun qancha mol glyukoza to'la parchalanishi kerak demak 700 ni 200 ga bo'lsak 3,5 bo'ladi 3,5 mol glukoza to'la parchalangan ekan endi metoxondriyadagi ativni topib olishimiz kerak avvalo chunki metoxondriyadagi ativdan biz xloroplastag ativni topsak bo'ladi 1 mol glyukoza mitoxondriyada parchalanganda 36 mol ATP hosil bo'ladi Va bizda esa 3,5 mol glukoza mitoxondriyada demak to'liq parchalanish reaksiyasiga uchragan shunda bir yuz yigirma olti mol ativ mitoxondriyada aerob sharoitda hosil bo'ldi bu aerob sharoitda hosil bo'lgan ativ endi metaxondriyadagi ativni topdik endi xloroplastdagi attivni topamiz mitoxondriyadagi ativlar soni bir yuz yigirma oltita bo'lsa xloroplastdagi ativlar soni undan o'ttiz marta ko'p bo'ladi qaytaraman o'ttiz marta ko'p ativ hosil qiladi xloroplast mitoxondriyaga qaraganda shunda bir yuz yigirma oltini o'ttizga ko'paytiramiz uch ming yetti yuz saksonta ativ hosil bo'lgan bu xloroplastdagi ativ va bu ativ esa anarob sharoitda hosil bo'ladi chunki xloroplastdagi ativ hosil bo'lishi bu anaerob sharoitda kechadi demak anorob sharoitda xloroplastda uch ming yetti yuz saksonta ativ hosil bo'lgan lekin bu javob emas bizda undan tashqari anaerob sharoit bu xloroplastdan tashqari sitoplazmada ham kechadi bir mol glyukoza sitoplazmada parchalanganda ikkita attif chiqadi uch yarim mol glyukoza sitoplazmada parchalanganda yettita atef hosil bo'ladi bu ham atef bo'lib anaerob sharoitda ya'ni xloroplastdagi emas sitoplazmadagi atef hisoblanadi umumiy anaerob sharoitda hosil bo'lgan ateflar miqdori esa 3787 ming yetti yuz sakson yettini tashkil qiladi ya'ni biz xloroplast va lamada ativlarni umumiy miqdorini qo'shib oldik to'g'ri javob s variant o'n to'rtinchi masala energiya almashinuvining uchinchi bosqichida besh ming qirq kilo energiya attivda to'plangan bo'lsa shu payt davomida setoplazmada hosil bo'lgan ativlar sonini va xloroplastdagi ativning energiyasini toping uchinchi bosqich bu mitoxondriyada kechadigan aerob sharoit aerob sharoitda bir mol glyukoza parchalanadigan bo'lsa bir ming to'rt yuz qirq kiloo energiya chiqadi biz nega atevda to'planadi nega bunga e'tiborimizni qaratyapmiz chunki glyukozaning qancha parchalanganini bilmaymiz bizga aytilmayapti bizga aytilayotgan ma'lumot qanchadir glukoza parchalanganda atevda to'plangan energiya besh ming qirq kilojoni tashkil etgan buni topish uchun biz 1 mol glukozadan 1440 ming to'rt yuz chiqishini bilamiz 5040 ming qirq energiya qancha glyukozaning parchalanishdan hosil bo'lishini topib olamiz buning uchun 5040 ni bo'lamiz 1440 ga. javob 3,5 chiqdi demak 3,5 mol glyukoza parchalangan ekan endi setoplazmadagi ATP soni so'ralyapti taplazmada 1 mol glyukoza parchalansa ikkita attiv chiqadi uch yarim mol glyukoza parchalansa qancha attiv chiqadi demak 7 mol bo'ladi Sitoplazmada 7 mol ativ hosil bo'lgan ekan endigi navbat xloroplastdagi ateflarda to'plangan energiyani topishimiz kerak bizda metoxondriyada uchinchi bosqichda to'plangan energiya 5040 ming qirq edi bundan oldingi masalda ham aytdikki Mitoxondriyaga nisbatan xloroplastlarda 30 marta ko'p energiya to'planadi o'ttiz marta ko'p ativ hosil qiladi shunda mana bu besh ming qirq bu uchinchi bosqichda mitaxondor to'plangan ativ energiyasini o'ttizga ko'paytiradigan bo'lsak xloroplastdagi to'plangan energiya miqdori kelib chiqadi shunda to'g'ri javob bizda s variant bo'ldi o'n beshinchi masala o'n beshinchi masalamizda shartiga birozgina o'zgartirish kiritamiz ya'ni energetik almashinuv jarayonining avvalida sitoplazmada ikki yuz o'ttizta adif bor degan mana shu so'zni ya'ni sitoplazma so'zini hujayra so'zi bilan almashtiramiz e, masalamizda kamchilik bor ekan agar shunday qilmasak to'g'ri javob bizda chiqmay qolar ekan demak hujayrada ikki yuz o'ttizta ativ bor edi yetti mol glyukoza to'liq va chala parchalangandan keyin adif va ativ tenglashdi hujayrada dastlab qancha ativ bo'lganligini topishimiz kerak glyukoza parchalanganda energiya chiqadi va mana shu energiya ta'sirida adeflar atevlarga aylanadi adef ativga aylanadi demak bu yerda biz avvalo qancha adef ativga aylanganligini topishimiz kerak buning uchun nima qilamiz biz qancha glukoza borligini bilamiz 7 mol glyukoza shuning 5 qismi ya'ni 14 to'rtdan 5 qismi to'liq parchalangan umumiy 7 mol glukoza 14 to'rt qism shuni besh qismi to'liq qolgan qismi esa chala parchalangan bo'ladi demak bizda de ikki yarim mol glyukoza to'liq parchalangan ekan endi yetti mol glukoza bo'lsa shundan ikki yarim moli to'liq bo'lsa qolgani ya'ni to'rt yarim moli chala parchalangan bo'ladi demak biz yetti mol glukozaning qanchasi chala qanchasi to'liq ekanligini ajratib oldik endi attivlarni topamiz bir mol glukoza parchalansa ya'ni to'liq parchalansa 38 molekula ativ hosil bo'ladi bizda esa ikki yarim mol glukoza to'la parchalangan demak 95 beshta ativ hosil bo'ladi bir mol glyukoza chala parchalansa ikkita attiv chiqadi to'rt yarim mol glukoza chala parchalansa esa 9 mol ativ chiqadi shunda umumiy hujayrada 104 yuz to'rtta atif hosil bo'lgan 104 yuz to'rtta attiv hosil bo'ldi degani bu 104 ta to'rtta atf ga aylandi degani hujayrada dastavval 230 ta o'ttizta bor edi shuni 104 tasi atf ga aylanib ketdi va natijada hujayrada qolgan atf, ya'ni adef miqdori 126 ta. 126 ta atf yuz adef, adef qoldi bu o'sha mol glyukozaning chala va to'liq parchalashi tugagandan keyin demak hujayrada bir yuz yigirma oltita adef bo'ladigan bo'lsa masala shartida aytyaptiki adef va atef tenglash deyilmoqda demak bir yuz yigirma oltita adef albatta bo'lishi kerak lekin bizda adeflar miqdori bir yuz yigirma oltita emas bir yuz to'rtta hosil bo'ldi unda bir yuz yigirma olti qayerdan keldi bir yuz to'rta hosi bo'lgan bo'lsa u qanaqa qilib bir yuz yigirma olti bo'lib qoldi demak bu degani hujayrada dastavval jarayon boshlanishidan oldin atf bo'lgan ya'ni bir yuz to'rtta attiv hosil bo'ldi lekin nega bir yuz yigirma olti bo'lib qoldi demak bir yuz yigirma olti umumiy ativdan hosil bo'lganlarni ayirsak dastlabki atf miqdori kelib chiqadi yigirma ikki jarayon boshlanishidan oldin hujayrada yigirma ikkita atf bo'lgan ekan e'tiboringiz uchun rahmat yana mana shunday masalalarni o'rganmoqchi bo'lsangiz bizni kanalimizga obuna bo'ling xayr salomat bo'ling